Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari, kanalimizni obunachilari, kanalimizga mehmon bo'lganlar. Bugun yana Jizzaxdagi qush bozoridan tayyorlagan lavhalarimizni davom ettiramiz. Barchangizni ro'zayu Ramazon oyi bilan tabriklaymiz. Tutgan ro'zalaringiz qabul bo'lsin. Layklarni ayamanglar, obuna bo'lmaganlar obuna tugmachasini bosib qo'ysin, shunda videolarimiz ko'rinadi sizlarga. Har yakshanba kuni Jizzax shahrida bo'ladi, Orom bozorida bo'ladi. Har yakshanba 7 dan 11 gacha. Demak, boshlaymiz. Mana bu qapqonlar nechi pul ekan? Qapqonlar 300 ming so'mdan donasi. 300 ming so'm. Sarig'larchi? Sarig'lar katta qora kattalari 1 million so'm, bulari 800 ming so'm. Sariq 1 million 800 ming ekan. Nomeringizni ayting. 91 91 567 06 06 68. Bular подсидка boqilgan menimcha. Valerda. Chubatsalar ham bor ekan. Bu kimniki? Bu ham mana shu nomerni egasi Doniyorjonniki. Bular uchgan. Uchganmi bular? Mana sizga nechi pul ekan? Size 200 ming so'm. 150 200 ming so'm ekan, nar ekan. Uchish qanday ana sizga chubatini? Uchishlari zo'r. Sizga chubat qancha ekan? Sizga maynacha 150 ming. 150 ming. Nima bu? Modachami deyman ana? Modacha ekan. Cho'tkamgacha bo'lsa Sakson ming deyapti aka. 80 ming ekan, mana bu. Mana bu pikalar nechi pul ekan? 400 ming pika. 400 ming ekan. Qora chubatichi? 100 mingdan. 100 mingdan. Uchadimi bular? Nomeringizni ayting. 400 ming. Nomeringizni. Nomeringiz bormi? Ayting. 88lik 122 222 27 27 70. Qapqon 100 ming. Nima deysizlar? Qapqon 100 ming ekan mana. Nar ekan. Uchib o'ynar ekan mana. Ha. Mana sizga chubatilar alakamniki. Nechi puldan bo'lyapti bular? Buni ayolchi 500 ming so'm. Moda 500 ming ekan. Buni parasi 300 mingdan deyapti. Par listilarni parasi 300 ming. Bular zotni yaxshi uchib o'ynaydigan zotlar. Mana bir kun uchadi. Mana bu mana soati ko'p ekan buni. Agar ana bo'lsa nomeringizni ayting. 90lik 90lik 296 296 41 80 41 81. 81 ekan. Telefon qilaverasizlar. O'qiting Uyda maza ko'p. qilasiz. Bu piskunchalar qancha ekan? Ikkovini 150 ming deyapti. Ikkovini 150 ming debdi lekin. Ikkala. Bular mana shunaqa tumshug'i uzun, chubisi. Mana bular. Uchli bular mana bular. Nechi pul bular? Pari nechi pul? Pari 5 million? To'g'risini ayting-da. Bir qarasang 2 million deysiz, bir qarasangiz 5 million deysiz. Tabii 2 milyon. Yo, aytasiz-ku endi men o'zi bir 2 milyon. Ara 2 5 milyon. Harika. Nima bu? Mana qora chubatilar nechi pul ekan? Qora Ya chubat. böyle oldu Furkan. Varsın 1,5 milyon. Jahonni auksionida jahondan olindi. Bu nechi pul ekan bu? Qaysi? 100 ming. 100 ming. Yaxshi. Senga talashmenda aytganimga Sizlar nechi pul ekan? Sizelar Ildor aka 100 ming so'mdan, narigisi sotilgan. 150 mingga ayoli sotilgan. Mana o'zi savdosi bo'lyapti mana shu erkagini. Bu nar ekanda bu. Nar ekan. Qolmaydi, yursin. Ya, sizni nima qiladi? Kattardik bu. Alonda diplitsa qildirganda. Ayol deyapti. Qani o'sha ayol? Sotilib ketdi. Bilmayman. O'sha ayol deb tashiysan. Aka, men shetdan olib, qayerdan bilay kattardi? Uydan bitta uyda ayol olib kelyapman. 10 ming so'mga talash. Mana bu size nechi pul ekan size? Sizecha 400 ming ekan. Otani siz Bu nechi pul? Bilmayman, Qobil aka nechi pul? Ko'paytiraman, xudo xohlasa. 500. O'zini o'chirish xato. Bu nechi pul ekan? Sizecha. 150 ming so'm. 150 ming. Nar. Bo'lsa shuni pishib oladi lekin. Berolmayman. Bu nechi pul ekan? Bu 50 ming. Qani 50 ming ekan. Mana 50 ming ekan. Udichalar qancha ekan? 150 dan. Mana bilasizchi? Ya bu taklami bu? Tak, tak. Ha, takla. Bir 150 ming so'mdan ekan. O'qchubat, o'qchubatning kuzchasi sal kasal ekan. Mana uchi mana duxchubi. Duxchubi. Bu chinni bu. 100 dollar ekan mana shu. Bu sariqcha nechi pul ekan sariqcha? Sot nechi pulga sotiladi? 73 ga sotildi. 73 ga sotiladi sariq. Bular nechi pul ekan? 600 ming. Bilasizlar. 600 ming ekan. Mana. Lahmalari. Bu yerda mana pastda ham bor. Har xil. Qoralar 200, Qoralar 200, 400. mana bu 400 ekan. Nomeringizni ayting. 97 97 327 327 31 11. 31 11. Telefon qilaverasizlar. Bu ham sizlar Parasi 150 ming. Parasi mana 150 ming ekan. Mana dumuqora chubatlar nechi pul ekan? Dumuqora. Egasi yo'q ekan. O'qlar nechi pul ekan? Ha. Ha. Bular bari uchadimi bular? Uchadimi? Aka uchadi bular. Ha, uchadimi? Mana sizlar nechi pul? Qaysini? Ha, 50 ming. Yer. Uçuradi yenge bo'ladi. Mana nechi pul bular? Parasi 350 ming. Parasi 350 ming ekan. Nechi nomeringiz? 99lik. 99lik 749 749 44 13. 44 13. Bu ikkovi para ekan. Para, para. Para. Bularchi bular? Bular ham bor ekan. Ikki para. Mana shu ikki para ekan. Nechi pul Sariq bular? bitta qizil par. Aha. Bular bunday. Bitta qizil, bitta Parasi sariq 600 ekan. mingdan sotiladi. Ha, 600 mingdan parasi. Boyagi nomerga telefon qilaverasizlar. G'opir aka ismlari. Mana. Mana shu ikkita qafas. Mana sizga lahmalar nechi pul ekan? 150 ming. Mana ekan. Kim aka bu o'zi? Egasi yo'q o'zi. Egasi yo'q. Bu kim aka? Mana qora nechi pul mana? Qora 100 ming? Qora 100 ming. Mana buchi bu? 100 mingdan. 100 mingdan ekan. Qizil anavda Pavlilla. Pavlilla 50 ming ekan. Bozorga sal bugun kamroq kaptar tushdi. Keyingi obzorlarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar. Layklarni ayamanglar, kommentariyadagi omad deb yozib ketinglar.